O'zbekiston fuqarolari Jo Baydenni sudga berishdi. Aleksey Navalniyning jasadi onasiga topshirildi. Behayo qiliqlari bilan tanilgan TikToker qamaldi. Zelenskiy urushning 2 yilligida ukrainlarga murojaat qildi. Gaz quyish shoxobchalaridagi muammolar yuzasidan deputatlik so'rovi kiritildi. Sabzi to'g'raydigan uzoq kutilgan mahsulotimiz endi sotuvda. Ayollarimiz, uy bekalarimiz uchun ajoyib tanlov. Barcha sabzavot mahsulotlarini istalgan razmerda chiqarib beradi. To'y bazmlarda juda kerakli. Sabzi to'g'raydigan mahsulot narxi 177 ming so'm. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Behayo qiliqlari bilan tanilgan TikToker qamaldi. Qashqadaryo viloyatida Sardor gangster taxallusi bilan ijtimoiy tarmoqlarda chiqishlar qilib kelgan Sardor Safarboyev 10 sutkaga qamaldi. Bu haqda viloyat sudlari axborot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, fuqaro Sardor Safarboyev Nishon tuman sudining 2024-yil 21-fevraldagi qarori bilan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosiga hukm qilingan. Sardor gangster 1998-yilda Qashqadaryoda tug'ilgan bo'lib, o'zining TikTok va YouTube dagi behayo videolar orqali jamoatchilikka tanilgan. U ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasi va 184-3-moddasidan nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etgan deb topilgan. 2024-yil 23-fevral kuni Qashqadaryo viloyat sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati tomonidan Sardor Safarboyevning shikoyati apellyatsiya tartibida ko'rib chiqilib, birinchi instansiya sudining qarori o'zgarishsiz qoldi. O'zbekiston fuqarolari Jo Baydenni sudga berishdi. 35 nafar O'zbekiston fuqarosi AQSh prezidentini sudga berdi. Bu fuqarolarning barchasi boshpana izlash umidida Meksika orqali AQShga borgan, ammo hozir immigratsiya hibsxonalarida. Ular o'z da'volarida millatiga ko'ra kamsitilgani sababli hibsga olinganini noqonuniy deb e'tirof etishgan. Shuningdek, advokatlik xarajatlarini qoplashni so'ragan. Aleksey Navalniyning jasadi onasiga topshirildi. Navalniyning matbuot kotibi. Navalniyning matbuot kotibiga ko'ra, Aleksey Navalniyning jasadi onasiga topshirilgan. Lyudmila Navalnaya hali ham Zarixartda. Dafn marosimi hali oldinda. Rasmiylar uni oila xohlagan va Aleksiyga munosib tarzda amalga oshirishga xalaqit beradimi yoki yo'qligini bilmaymiz. Ma'lumot paydo bo'lganda taqdim etamiz, deb yozgan marhum siyosatchining matbuot kotibi Kira Yarmi o'zining X tarmog'idagi akkauntida. Gaz quyish shoxobchalaridagi muammolar yuzasidan deputatlik so'rovi kiritildi. So'nggi yillarda yoqilg'i energetika tarmog'ini kompleks rivojlantirish hamda energiya resurslariga tobora oshib borayotgan ehtiyojni ta'minlashning muhim omili bo'lgan energiya manbalarini diversifikatsiya qilish bo'yicha izchil ishlar olib borilayotganiga qaramasdan sohada ayrim kamchiliklar saqlanib qolmoqda. Zelenskiy urushning 2 yilligida ukrainlarga murojaat qildi. Men Gastameldaman. Kiyev va Ukrainani 3 kun ichida bosib olish xuddi shu yerdan boshlanishi kerak edi. 2 yil oldin bu yerda dushmanni o't ochib kutib oldik. 2 yildan so'ng bu yerda do'stlarimiz va hamkorlarimiz bilan uchrashyapmiz, deydi Ukraina prezidenti. Videoda urushning 2 yilligida Gastamelga kelgan g'arb yetakchilarini ko'rish mumkin. Kelajakdagi tarixda mustaqil so'zi Ukraina so'zi bilan doimo birga keladi. Buning uchun kurashamiz, dedi siyosatchi.